Assalomu alaykum, Mebel Obzor kanalining qadrli obunachilari, hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimizni boshlaymiz. Obunachilar, bugun stol chiqaradigan o'tdim joyiga, mana ustaxonasiga kelganman. Akram akani oldiga kelganmiz. Video davomida Akram akani o'zi bilan shu mebellar, stol-stullarni obzorini qilib beramiz. 9 milliondan boshlab 2 ming dollargacha bor ekan, bemalol zakaz qila olasizlar. Stol-stulni haqiqiy o'g'il bolasini istayotganlarga kerakli video bo'ladi. Mana mana bu mebelni qaranglar, uzunligini 24 talikmi. Bu hozir video davomida o'zi tushuntirib beradi. Bu oyoqlarining go'zalligini qaranglar. Nech puldan boshlab nech pulgacha materiallari qanaqa, dastavkalari qanaqa bo'ladi, hammasini yoritib berishga harakat qilamiz. Video yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lsangiz, Mebel Obzor kanalimizda ana bo'lmasa videoga keling. Assalomu alaykum. Aka, tarjimasizlar. Hoji Akbar, keling aka. Tuzimsizlar, yaxshi ishlayapsizlarmi? Shukr, rahmat aka. Aka, obunachilarga birinchi ismingizni aytib beraylik. Ismim Akramjon. Stol stul qilamiz. Oltinko'l tumanidamiz. Adresi Oltinko'l. Ha, mahallamiz Ijtimoiyat mahallasi deyiladi. Hunarmandlar mahallasi. Aka, bu hunar bilan necha yil bo'ldi shug'ullanayotganingizga? Mebel sohasi. 20 yildan beri qilyapmiz aka, xudo xohlasa. 20 yil. Ha, 20 yildan beri qilamiz. Necha kishi ishlaydi aka, shogirdlar hammasi? Hozir bitta shogirdimiz, ikkita o'g'limiz bor. Sal injiroq ishlaganimiz uchun shogird buncha turolmaydi bizda. Oilaviy qilamiz. Oilaviy qilamiz. 5-6 kishi ekan o'rtacha. Ammo haqiqatdan ishlariga gap yo'q ekan. Obunachilar, albatta baholasizlar berasizlar. O'z fikringlar kommentda qoldirib ketinglar. Aka, birinchi shu mebelimizdan boshlaymiz. Akram aka. Bu 12 talik ekan. 12 talik Xurram Sulton deganimiz ekan. Oddiy tumbalik oyoq deyiladi. Bu xon taxta bo'ladi yoniga. Ha. Mana yotkizsangiz xon taxta bo'lib qoladi. Pastlar ishlatilaveradi xon taxta qilib ham. Xurram Sulton. Xurram Sultonimiz. Stolni orqalarini ham ko'rishinglar mumkin. Bu nima? Yong'oq qanaqa ekan? 100% yong'oq xudo xolasa. Yong'oq, ha? Material yong'oqdan bo'ladi. Machalkani plotnislari 25 plotnis ichligi qattiq. Ertaga ezilib qolmaydi. Materialimiz turetchki. Bo'lsa Xitoy. Barqut oldi. Barqut Windor. Spinga mana uchlik qo'yilgan. Odamga nima qilmaydi? Suyanganingizni maza qilib o'tirasiz uka. Stolini razmeri necha aka? Razmeri 320 ga 120 bo'ladi uka. Zavodskoy laki bilan mixta chizilcha chiziladiki, ancha-muncha chizilmaydi uka. Mana kraskalari ham ekan, ancha turetski ular hammasi. Turetski kraska, turetski kraska bular. O'zi mana tilla rangda yorqinligidan ham toza kraskaligi bilinib turibdi. Eng sifatli narsalarni sarflaymiz uka. Hali rasxoddan qisi yo'q. Rasxoddan qisi pul emas, sifat uchun ishlaymiz uka, xudo xolasa. Aka, mana turgan skeleti bu mana uni tayyor bo'lmagan holatda, to'g'rimi? Bu mana yong'oqligini o'zi aytib turibdi mana strukturalarida. Mana ko'rdim. Biron yerga bakteriya aralashmagan, oddiy sasa pasta aralashmaydi bunga uka. Shunaqa holatidan shu holatgacha olib kelasizlar, xudo xolasa. Juda yaxshi. Aka, buni 24 taliklari, a? Yasalaveradi-ya zakazga. Yasalaveradi uka. Rangini o'zgartirib bering desa. Hozir mana shu holatda 9 million chiqarayotgan bo'lsak, buni 750 ming so'mga chashib olamiz donasini. Ha, bitta stolga. 750 ming so'm ketmay ketaveradi, xon cho'zilib ketaveradi o'shaning ichida. Ha, tushunarli, tushunarli. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hali xon qancha stoli ko'paygan sari xoni ham o'ziga yarasha bo'lgan. 750 ming so'm chiqib ketaveradi. Shu turishi nechi pul aka? Mana shu turishi 9 million chiqaryapmiz. Oxirgi narx. Oxirgi narx. Bizda optim narx bo'ladi uka. Dastavka masalalari qanaqa aka? Dastavka, masalan, mana shu territoriyada bo'lsa o'zimizga dastavka qilib beramiz. Agar qo'shni viloyatlarga bo'ladigan bo'lsa, kelishilgan holatda chiqarib beramiz. Lekin aka, O'zbekiston bo'ylab dastavka bo'yicha muammo yo'q, ha? Muammo yo'q uka. Qayerdan bo'lsa ham jo'natib berasiz. Qirg'iziston, Tojikistonga ham chiqarib beryapmiz. Kargo bilan. Obunachilar, endi bu O'zbekiston o'zimizni nima deydi? Respublikamiz-ku. To'g'ri, to'g'ri. Dastavkadan Isuzudan jo'natib yuborsangiz ketaveradi. Isuzudan jo'natib yuboramiz, xudo. Chiroyli qilib o'rab, pakovka qilib, shilingga o'raymiz, xudo xolisa chiroyli boradi. Xudo xolisa. Bu tomonda muammo yo'q.
Andijondan ekan, bizga uzoq ekan demanglar obunachilar. Akramjon ekan telefon nomerini videoni boshdan oxirigacha chiqarib beraman. Mana ishlari, hozir video bu endi birinchisi obunachilar, shoshilmasdan o'tkizmasdan ko'rasizlar, keyingilarga o'tamiz. Bundan oldingisi vaqti dahshat ekan, menga yoqdi, puli ham qimmatroq ekan, lekin shunga yarasha ekan. Aka shuni obzor qilaylik, keyin bunga o'tamiz. Bo'laveradi, aka. Keling. Bunimiz 9 million deyildi. 9 million chiqadi. Eng oxirgi narxida aytilyapti, obunachilar. Puliga arziydigan narsalar ekan, sifatiga alohida e'tibor berasizlar. Lekin bozor bob, oddiy prostoy variant emas, eng oliy variantdagi ishlar ekan. Aka, bunimiz. Bunimizni 2000 dollarga chiqaramiz, aka. 12 donalik. Lekin shu mebelingizga ishqim ketdi. Turetskiy forma deyiladi, aka. Oxirgi modellardan hozir. Qoyil. Xonni betini ham ko'ryapsiz. Mana shu guldi chizishi ham o'zi 500 ming so'mga chizib beriladi. Salkam 50 dollarga shu guldi o'zi chiziladi. Beqoyil. Kompyuterda 3D qilib, mana ko'ryapsizmi yo'g'ini? Lakam quyiladi bunga. Sebilmaydi oddiy qilib. Ha. Suyuqligi turibdi, glansli bo'ldi. Shunday. Aka, buni o'tiradigan joylari ham ancha qalin ekan, ha? Qancha qalin, aka? Shiroki ekan. Xurremlarga qaraganda 1.5 ta kelaveradi sizinasi. Hmm. Machalkani plotnisi ham ko'ryapsiz. Ancha ichiga ezilmaydi. O'ta qattiq ekan. O'zim o'tirib ko'rdim. Aka, shu stolingizgacha, lekin dizaynni ham qaranglar obunachilar. Har birida detalliga e'tibor berilganda buni. Juda. Mana oyoqlarini ko'ryapsiz, tushlar mana. Mana shellarigacha. Qoyil. Orqa tomonlarini ham bitta ko'rsatib beraman, mana ko'rsatamiz, aka. Aka, asabiylarga qo'yman, lekinchi. Bu tagi ham o'ralgan mana. Ha, bo'ldi. Ochib qolib ketmagan. Ochib qolmasin deb o'rab qo'yilgan. Haqiqatdan injil ish qilasiz ekan, aka, lekinchi. Sen demay, siz deb ish qilamizda. Qo'yil, aka, bu 12 talik ekan, ha? 12 taligi 360 xonga tushadi. Buni fasoni nima dedingiz? Fasoni zali o'ylab topmadik. O'zi yangilik narsa ekan. Yangilik narsa bu. Bozorda yo'q-a bunaqa narsa, aka? Bilmadim, hozircha ko'rganim yo'q. Ashta men ham ko'rdim. Bo'lachalari turibdi, bunaqasi yo'q. Xo'p. Bu nima material? Bu ham yong'oq, aka? Yong'oq 100% yong'oq, aka. O'zi, aka, material haqida ham shu yerda tushuncha berib ketaylik. Yong'oq qimmatida, to'g'rimi, aka? Yong'oq eng qimmat material bo'ladi. Mevalar daraxt bo'lganligi uchun qattiq bo'ladi bu. Aha. Lekin sifatli, kattasini narsa chiqadi, aka. Arzonlari endi lisvay, baqa terak. Oddiy terilardan qilinadigan narsalar bular arzonroq bo'ladi. Bu yong'oqdan qilingan ekan obunachilar. Mana bu tomondan ko'rinishi. Aka, mana oyoqlari ham Honda oyog'ini o'zi 100 dollarga keladi. Shu oyog'ini o'zi 100 dollar. 2 dona oyoq 100 dollarga keladi uyga. Qoyil, lekin shu oyog'i ham haqiqatan har bitta joyiga alohida e'tibor bilan qilingan ekan. Bunimiz nechta pulga chiqadi? Shu turishi, aka, 12 ta. Xudo xolosa 2000 dollarga chiqadi uyga. 2000 dollarga. Oxirgi bitishi. Oxirgi bitib chiqish narxi 2000 dollarga. Qolmas. Lekin narxiga arziydi 100%. Bu kraska, bu ham ashunaqa turkiyami? Turetskiy uka. Ancha munchaga uchib ketmaydi, ranglari. Atepon tepasidan lak sepilgan turetskiy. Aka, buni rangini masalan qaysidir obunachimizga yoqib qoldi mana shuningiz. Puli ham yoqdi, o'zi ham yoqdi. Rangini koreshnevi qilib bering yoki bir hali nima deydi, yana shampun. Dunyoda borki rang bo'lsa, olsa qilib beramiz. Luboyni qila olasiz. Bu rangni qilamiz. Rangida pul o'zgaradimi, aka? Endi rangga qarab turib. Agar mashinada ketadigan bo'lsa, rangida buncha farq qilmaydi. Ha, rangida. Ha. Asosan buni ishlovi, aka. To'g'ri. Ishlovi, kraskasini, lakini yaxshi bersangiz, aka. Hamma chiroy chiqaveradi. Asosan shu hali nechtaligiga bog'liqda. Nechtaligiga bog'liq. Shtugi ko'paysa, puli ko'paysa, nimasi ko'payaveradi puli. O'zi eng ozi 12 talik, eng ko'pi 24 talikmi, qanaqa aka? Hozir buniga o'zi 12 talik ham, nariga xurremlarda 16 talikni o'rnini bosaveradigan narsa. Ha, kengligini hisobiga. To'g'ri, to'g'ri. 360 ga masalan qo'yadigan bo'lsak, 16 ta sig'adi. A bu 12 ta zo'rga sig'adi. Tushunarli. O'zi mana qilayotgan fasonlaringiz ichida Akram aka, eng arzonidan eng qimmatigacha nech puldan nech pulgacha, aka? 9 milliondan 2 ming dollargacha. Demak, eng qimmati shu. Eng qimmatimiz hozir mana shu, aka. Eng bagati, eng so'nggi model, eng so'nggi dizayn. Masalan, ancha-muncha joyda yo'q narsa demoqchi bo'lsangiz, obunachilar, mana shu narsani bemalol tavsiya qila olamiz.
Ülke ancak joyda yoğunarsa çıkar eylik. Hani 2000 dolarlıydan kıldım zakazge. Bu zakaz ki? Bu da olası zekâs. Zakazge kıldım diyordu. Gelin video kuleli diyordu. Geldim. Bu yani ben de hadi ben takil olan oranıyor narsınız. Ha, çünkü video kule yapıyoruz. Bir tasıyla kursat eylik. Yani kızık uçular bolsa stol en hocayenin olaman diye kerler bolsa. Ana yani narsanı tavsiye kula oranız. Rengi de onça pulu özgermedikken. Lekin köpaytır desiyle. Köpaytır ben beri orakken. Ake o ahırdaki numarını kursat eyleyim mi? Görsetelim ki hani. Bütün Özbekistan boyları. Dastaf gelir ki. Beyhic olur tek. Ama bunu açın. İyi. Numara Akil amca onu ki bana onu kursat ve ötüket eyleyim. Ya bu bana şey. Azı kursat 2000 dolar işimizi sıkıla etti. 100% yan kalı göz ayı tutturuptu. Yani. Bu abunatçılar mana şu meyvelimizi tayyor bo'lmagan holati ko'rib olishingiz mumkin. Kraska ham sepilmagan, yong'oq holati ko'rinib turibdi mana. Tutoqlari ham bor bu yerda. Mana shu holatda bo'ladi. Shu holatdan bunga keltirasizlar-da, aka. Hozir mana Xurram Sulton bo'lsa, biz Sulton Sulaymon deb turibmiz buni. Qoyil Bu ham o'ziga yarasha, Xurram Ha. ham chiroyli. Bu Xurram ham aka modasi o'lmaydigan narsa edi na lekin. O'tirganingizda men sizlarni hozirgacha minishadi-yu. Ha. Bir paytlar stullarda mersi bo'lganda bu o'tirsiz bir pichoq oladigan bo'lib chiroyli ishlar. Aka bu stolimiz вообще uzun ekan, oyoqlari ham to'rttadan qo'yilgan ekan. Bu hozir ikkita 3 metrlikdan qilganmiz, 6 metr, 9 metrlik zalga qilganmiz. Bu ham zakaz. Bu ham zakaz. Bu ham zakaz. Shu turganlar hammasi zakaz, ha? Xudo xolasa ertangi chiqib ketadi egalariga. Egalariga. Qayt qaytga ketyapti bular aka? Bu Xorazmga. Bu Xorazmga. Bu nimiz Gulistonga. Bu narigimiz o'zimiz Andijonda qoladi xudo xolasa. Andijonda ikkinchi ish bo'ladi. Tushunarli. Sultan Sulaymonimiz. Aka bu mebelimiz bitta tushuntirib bersangiz. Bunimiz 20 kishilik. 20 talik. 20 talik 100% yong'oq yog'ochda. Yong'oqda bo'lgan ekan. Yong'oqda bo'lgan. Xurram deymiz buni. Bu ham Xurram, ha? Bu ham Xurram. Bu ham yong'oqdan. Kreslolar bilan. Zakazga qarab kresloli, bez kreslo. Buni oyog'iga qarab narx o'zgaraveradi. Ha, musiqa qarab. Ha, bu eng arzon narximizda u chiqadi. Bu xon taxta bo'ladigani. Hozir yana bitta nima turmamiz bor, undan yo'q qilganimiz yo'q edi. U 50 lira bo'ladi. Bundan 500 ming so'm qimmat chiqadi. Tushunarli. Eng qimmat oyog'imiz o'sha, menimcha. Qimmat oyog'imiz u bor. Undan keyin 850 ming so'mligi bor uni ham. Ha, ha, tushunarli. Sal farqlarini, jinni farqlarini 850 ming so'mga tikiladi uni. Tushunarli. Aka bu kompleyimizda ikkita bir tomonda ikkalasi kreslo, qolgani stul ekan. Oddiy stul. Veski desto nima qo'l qo'yadigani yo'q. Tushunarli. Zakazga qarab qilinyapti. Bu qanaqa rang aka bu shampan? Bu shampan svetda. Shampan sepilgan ekan. Mana meni billarini, stullarini ham ko'rishlar mumkin obunachilar. Orqa tomonlarini ham ko'rsatib beramiz. Shu orqasi ham qandaydir o'ta skromniyda shu. Mana. Ochib yuboradi mana shu ham. Ko'proq mashina bilan ishlaymiz. Nima deysiz? Chiroyli chiqadi-da qator bo'lib. To'g'ri. Orqa tomondan ko'rinishi ham mana bir xilda turadi. Endi bu obunachilar qaranglar, ustaxonasini holatida ko'rinishida sizlar buni mehmonxonalarga bir chiroyli dahshat remont qilingan xonalarga olib kirsanglar, keyin buni ko'rkiga ko'rk, chiroyiga chiroy qo'shiladi. Xudo xolasa. Aka bunimiz komplet shu turishi necha pulga dagovor bo'lgan? Bu 15,5 millionga chiqyapti bu. 15,5 millionga shuni yasab beryapti. Ha, yasab beryapmiz. Tushunarli. 20 taligi. 20 taligi. Buni 12 taligi necha pulga chiqadi aka? 12 taligi 900 millionga chiqadi aka. Xurramda 12 taligini 900 millionga qilib beramiz. Mana shu holatda. Agar tumbasi o'zgaradigan bo'lsa, naqd qo'shiladi. Tushunarli. Tepasiga trafaret bosiladigan bo'lsa, kompyuter sistemada 400-450 ming so'm, 500 ming so'm qarab chiqib ketaveradi. Ha, ana guldan. Ha, ha. Hozir bitta xatolik bo'lib qopti. Ona kresloyimizga 700 ming so'm qo'shiladi ikki donasiga. Bu bes kreslo zakaz bo'ldi. Keyin aynib qoldi. Akka ikki dona kreslo qo'shib bering dedi. Hozir ikkita kreslo 700 ming so'm qo'shilgan 15,5 millionga. 16 million 200 ming so'mga chiqib ketyapti hozir mana shu turishi. Ha, ha. Obshi kreslolari bilan. Ha, kreslosi bilan. Oldin zakaz qiluvdi, bes kreslo zakaz qiluvdi. Tushunarli. 20 talikda. Keyin kreslo narxi qo'shildi. Keyin kreslo narxi qo'shilib qoldi. Hozir adashib qolibdi shu yerda. İkide kresloga 700 ming so'm qo'shilib qoladi. Bo'laveradi. Biz mehnatini qo'shmaymiz, mashinasini tayyor olib kelib, olib kelishimizni qo'shib qo'yamiz xolos. Tushunarli. Xo'p,
Akramjon aka, endi bitta savol bor, mana. Okay. Ranglari hamma yo'g'i gapirildi, so'raldi. Mana shu mebeliz qaysidir obunachimizga yoqdi deylik, masalan, bir Buxorolik obunachimizga yoqdi shu mebeliz, shundan sizga zakaz qilmoqchi. Pulini qanday beradi? Buxoroda turibdi. Kart orqali tashlab beraveradi. Plastik kartamiz bor, ha. Plastik kartaga tashlab beraveradi. Xo'p. Zakalatni tashlagan kundan 12 taligimiz 5 günge olamaz. 5 günde. Ha, şaşalı meyla işleyemez. Şimdi 3 günge desek yalan bu polarda. 5 gün ama o da zor müddetliyken. Hatırcağım sıfatlı çıralı klişe bir üstü 5 günge olamaz. 5 gün bitiş müddeti yetti barışı bilen bir haftayken. Yetti uzak. 2 günde, bulunsam 2 yarım günde yetti barışı. Sizge zakalat taşa verirse uzak olan bir haftada meybeli kolu da bulak. Kolu da bulak meybeli. Şunlarla abunatçılar. Ko'ryapsizlar, birinchi qo'l ishlab chiqarish joyi. Mana shu mebellar hech qaysi sotiladigan emas. Sotilib bo'lgan mebellar ekan. Zakaz qilsanglar bo'laradi. Xudo xolasa birinchi qo'l joyidan hali bozorbop, arzonroq kerak emas menga. Konkretnisi zakazmi, yaxshi variant kerak desanglar, bemalol mana ishlab chiqarayotgan joyidan obzor qilib beryapmiz. Rangini ham xohlaganini tanlasanglar bo'lar ekan. Aka, shu nomerda Telegram, WhatsApplar bor-a? Telegram, WhatsAppimiz bor. Xo'p. Aka, obunachilar yozsa, kataloglarni ko'rsata olasiz. Bor, ko'rsatamiz. Tasha berasiz. Katalogidan ham tanlasanglar bo'laradi obunachilar. Xudo xolasa, mana xizmatda turibdi Akramjon akam. Xudo xolasa. Mana soha bo'yicha qanaqa xizmatinglar bo'lsa, aytsanglar, bitkizib berar ekan. Buni o'rnatish shart emas, endi olib kirib berib beradi. Bu odam shunday ko'p bo'lsa bo'ldi. Bu qatirilmaydi. O'zi ushlab turaveradi mana. Qancha bichagini bo'lmaydi, ko'ryapsiz. Tushunadi. Osongina. Ayog'ini shunday olib kirib tikka qiladi, ustiga chiroq terib turib, buni terib olsa bo'ldi. Bunga usta shart emas. To'g'ri, to'g'ri. Hozir xon bo'ladigan deyapmiz-ku, aka. Xon taxta bo'ladigan. Shunda bu oyog'i yonboshga yotkiziladi. Hamma oyog'i yotkiziladi. Bu pastlab xon taxta bo'ladi. To'shakcha, ko'rpacha solib, buni ovorib atrofiga to'shak solsa, hali keksa odamlar hali to'shakda o'tiramiz, pastlarimizda, ehsonda o'tiradiganmiz. Shunday pastlatib qo'ysa xon taxta shart emas buni, o'zi xon taxta bo'laveradi. Tushunarli, tushunarli. Obunachilar, video davomida nimani so'ramoqchi bo'lib turgan bo'lsanglar, men Akram akadan so'ramay o'tib ketgan bo'lsam, bemalol mana nomerni bekorga chiqarmayapmiz, o'ziga telefon qilib, qanaqa ma'lumot so'rasanglar aytib beradi. Hali kommentariyaga yozishyapti-da. Aka, mana joyiga dastavkasi necha pul, mana mebeliz yo'qdi, deydi-da, men bilmayman. Ustani o'ziga telefon qiling, nomerini chiqarib qo'ydim. Hozir respublika bo'yicha Andijonga masalan Isuzular, katta mallar kelyapti. Viloyatdan problema yo'q-da. Bu nimasini shunday chiqamiz, gaplashiladi. O'zi bilan bitakka boriladi. Bitakka borib turib, masalan, oladigan odamni o'zi bilan shopirni gaplashtirib qo'yamiz. Yo'l kirasak biz aralashmaymiz-da. To'g'ri, yo'l kirasak kelishib olsa, nimasi yo'q. Yaxshi bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Biz upakovka qilib yuklab beramiz, olib beramiz mashinaga. Bizning vazifamiz shu. Tushunarli. Endi yaqin shopirni mahorati chiroyli qilib olib borib berish. Bularni obunachilar mana. Xohlasa shu paytgacha mana olib borib qo'yib beryapti. Olgan odamlar hammasi rahmat aytyapti. Shopirlar ham chiroyli qilib olib beryapti deb. Ishlari ancha tekis ekan. Shunaqa joyini istab topib yurib kelganimiz uchun videoga alohida bitta like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yasizlar. Akramjonniki ishlariga omad unda aka. Rahmat uka. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Xizmat bo'lsa bemalol chaqiraverasiz. Bozorga olib chiqsangiz, bozorda joyingizdan ham obzor qilib beraman. Xudo xolasa. Zakazlardan qutulib olaylik. Inshaalloh bozorda ham ko'rishamiz. Akram akaning ishlarini gidayda bir oy, ikki oycha oldin kanalimizga chiqarganmiz. Bozordagi turgan mebellarni chiqarganmiz. Bu Akram akaning ikkinchi videosi bo'lyapti. Yana boshqacha ishlari bor o'sha videoni kanalga kirib ko'rsanglar. Topsanglar bo'ladi. Akramjon aka, video uchun katta rahmat aka. Sizga ham rahmat. Video endi telefon qilishsa. Ha, bo'ldi, bo'ldi aka, biz xizmatdamiz. Obunachilar telefon qilsa vaqtingiz javob berib, xudo xolasa. Katalog so'rasi tashab, zakaz qilsa vaqtingiz yetkazib berib turasiz. Xudo xolasa. Bizga jalba tushmay turadi shunda. Yo'q, xudo xolasa, jalba qildirmaydigan ish qilamiz aka. Bo'ldi, gap yo'q, gap yo'q. Aka, mayli unda obunachilar, Mebel Obzor kanaldasizlar, sizlar bilan Hoji Akmal Jo'rayev bo'ldi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Shunaqa dasturxonlar ham bo'lar ekan-da, Akram aka. Zakazga bo'ldi. Qaysi qilib bera olasiz?
Körkü geyene yani körk koşağı gene bu narsı. Tort özleri geyene. Uşak tort basar bilirsiniz değil mi tortları? Bekası da öpüyor. Tort özün ki sen anlar değil mi? Bol orada. Dinle çalıyken bol orada. Buna kadar neyem aysakı beri orası ha ki? Ya bunu neyem aysakı beri orası. Şimdi nomiye bildi asır edin yanı da bu ha? Hamas yıkılın orada, razmeri yıkılın.